Assalomu alaykum gruppamiz kanal a'zolari va kanalimiz a'zolari. Bugungi kunimiz xayrli va barakotli bo'lsin. Andijon jahon bozori, gul bozori, Ulgurji Optim bozoridan boshladik. 20 iyun 2025 yil. Videomiz yoqsa, layk bosish esdan chiqmasin. Bozorga qisqagina обзор qilib qo'yamiz. O'zimiz joyimiz nariyoqqa, Optim nariyoqqa tushdik. Hostalarimiz ham bor. Hostani shu sorti bor, xolos. So'raganlar, kimda shunaqalari bor. Alokaziya kimdir so'raganda, alokaziyani, alokaziya shu sorti bor. Hop. Yana mana sorti bor. Mana bunisi 110 000 so'm. Yana bir xil sorti bor edi. Ha, mana ekan. Alokaziya. Joyimizda gullarimiz. Nariyoqqa Optimga yangi gullarni nariyoqqa tushirganmiz. Orxideyalarimiz bor. Orxideyalarimizdan o'ta go'zalini tanladik bugun. Serpegila 90 000 so'm. Sekin ketdik o'sha yoqqa. Joyimizga. Bozor kunida kelganlar uchun o'rtada Optim tuvak, mana o'sha Optim tuvak ro'parasidan kirganda chap qo'ldagi ikkinchi do'kon bizniki. Videoga layk bosish esdan chiqmasin. Mana. Ertaman Optim savdo qilib, endi bu yoqqa qaytishyapti. Muzikangiz baland qo'ymabsiz-ku, qori. Mana, keyin bunaqa mikslarimiz bor, tugab qoldi. Bugun kecha yana keladi, xudo xohlasa beramiz. Индийский сирень nechi pul, Hoji tog'a? 120 000, gullayapti, фиолетовый ekan. Keyin sirena. Hatto glitsina bor. Glitsinachi? 140 000 so'm, 2 metrdan uzunroq ekan. Zamiylar bor ekan, 120 000 so'm. Hoppa. Mana, eshityapsizlarmi? Mana, dollarlar keldi yo deyapti. Mana, dollar gullar. Nechi pul bu kattasi, paqirga ekilgan? Bu 300 000 so'm. 300 000 so'm. Ochi, tuvadagisi. Ular ham shunaqa katta. Buni qarang. Papir. 100 000 dan. 100 000 dan ekan. Bunisi 200 000 so'm kattasi. O kattasi 200 000 so'm ekan, go'zal ekan. Keyin Ichida mana dollarim ham bor. ichida xurmosi sovg'asi ekan, Ha, bonus buni ekan. qarang. Mana u ham o'ta o'ta chiroyli. Chiroyli Mana ekan. 300 000 so'm mana shular. 300 000 so'm. Bemalol kelib olaverasizlar. Olaverasizlar. Ha, opani ismi Marhabo opa. Kelaverasizlar. Marhabo opa, paportingiz qani so'rab kelaverasizlar. Keyin ketdik. Optim bozorga bir kalit qilib qo'yamiz. Yerda ham savdo qildik. Hormanglar endi. Charchamayapsizlarmi? Sheflerlar nechi pul, Doniyorbek? 6000 so'm mana. Коробка ga 6000 so'm, donaga emas. Hop, fikslarchi? O'ndan. 10 000 so'm. Коробка 9. Коробка ga 9000 qilib berar ekan. Bu singonimchi? 10 000 so'm. Singonim ham 10 000 so'm. Qizil barglikdanmi bu? Sariqdan. Qaradanmi? 10 000 so'm ekan. Gullar, aloylar. Ketdik. Palmalaringiz bu, qora aka? 12 000 so'm. Olarchi? Mana shu odam yomon ko'ryapti meni. Bu Ha. insonda inson dunyoda yo'q. Butun dunyoga Qayerdan keldingiz, o'zi- hoji aka? Ha, men Oltiariqdanman. Oltiariqdan. Oltiariq tumanidanman. Ana. Amir Temur 54 uyda yashayman. Ha, men Amir Temurga qarindoshim ekan Tug'ilgan debman. yilim 54 bolam. Ha, ana. Ha. Sekin mana. Ko'rdinglar. O'sha hozir ko'rsam Oltiariqqa gul olib borib sotadi Andijonda. O'zingiz o'zingiz ko'rasiz endi bugun. Gapirib. Ey, tavba qildim. Mana sarg'ay palmalar. Miron Muhammadjon joyi. Ma sekas palmalar nechi pul? 500 000 so'm, bo'yi 1 metrdan oshiqroq. Gardeniyalar bor. Qo'qon sharqqa ketishyapti. Mana, ko'rasizlar. Difenbaxiylar, salatiyalar, aglanema, mana alakaziya. Mana turlari bor ekan. Alakaziyani ikki xili bor ekan. Keyin philodendron bor ekan. Sotilgan shekilli. Qirg'izistonga ketyapti. Kalateya chiroyli ekan. Aglanema. Narxlari shu gruppada bor, aytilgan. Vladimir. Oldik. 5 ta berdiklar. 6 million 300 bo'lar ekan. 300 ming. Asqarjon, bu akubalar nechi puldan? Aka, ular 150 edi. 150 nima, dollarmi? 150 ming so'm. Ha, 150 ming. Betini ham oling-da, oyog'ini. Mana, mana, mana. Shu trenddagi bola. Keyin 150 ming ekan akubasi. Turing, o'tiravering. Qo'yaymi? Qanday ketasiz? Bir soatga o'sha arazlab yurmasangiz bo'ldi. Yomon ketdi. Endi Difenbaxiya nechi pul? 100 ming aka. 100 ming so'm ekan Difenbaxiya. Bunaqadan bitta ikkita bor edi, bugun chiqib qoldi. Shefleralarchi? Tayyor bo'ladi ekan. 15 ming so'm aka, Ha? piyozsi 15 ming so'm. 15 ming so'm, bo'yi 40 santimetr keladi. O'sha nimani o'ldirmanda faqat. Odil aka, mana nimalaringiz nechi pul? Aka, men duo qilyapman, jon aka. Xo'p, Aynan duo duo qiling. qilsam, ko'rmagan ikki dunyo qaramagan. Dehqonchilikka Xudo barakat berib, bundan ham uzoqda bo'lsin. Allohu akbar. Bizga o'sha Aytganingiz yetimlarga, kelsin. nimalarga ham, Nimalarga? yetimlarga ham Xudo, ha, Yetimman demang. G'art Yetimda yetim. biz jonim bola. G'art yetimman deydi. Beshga kirgandan keyin yetim bo'lasan. Ay. Uka 45 ming so'm 45. deb yo'lini qilib 40 ming so'm. 40 ming qilib beryapsiz. Molarchi? Ular 25 ming. 25 ming. Kichigiga? 25. Molarchi? 12 mingdan 15 mingga. 12 ming, 15 ming shunaqa ekan. Keyin bu yoqqa kirib ko'ramiz bozorga. Bular shu 10 ming so'm ekan. Sredniylar. Bu yoqda joyimizda ko'rib ko'ring. Bozordagi ravodda ro'parasida bu yerda joy bizniki. Mana bola jiyanim bo'ladi. Gullar yengilladi. Bu yerda mana aglanemamiz bor, Difenbaxiya, sekaslar bor. Mana bular 60 ming so'mligi, uni lolaligi 120 ming so'mligi. 65 ming. Mana golubika bor, dorivor meva golubika. Narxini guruh anaqa Telegram kanalimizda aytganmiz. Bunalari 60 ming so'm Portugaliya. Tushunmadim. Tushunmadim. Bu yoqlarda mana archamiz bor. Radermahera. Archamiz tugabdi, Radermahera bilan palma qopti. Qora sifat filmlarimiz 75 ming. Zenzidi bolalari bor. 50 ming so'mda. Boshqa atrofda ham boshqalar gullarni ham sekin boshlaymiz. Mana malachaylar nechi pul? Sotildi. Nechi puldan? 7 beramiz aka ular. 7 mingdan berishibdi mini malacha. Yil 12 to'xtamay gullaydi. Mana kattarog'ichi? Kattaroqlarni 9 ming beryapmiz. 9 ming so'm ekan. Qalamcha qilsanglar bo'laveradi. Jasmin bor ekan. Jasminchi? Jasminni 6 ming beramiz. 6 ming. Kraton? Kratonlar 8 ming. Mochi? Qo'yalarimiz 50 ming so'm. Bo'yi 50 ming so'm. Bo'yi 30 santimetr kelar shekilli. Benjaminlar. Keyin bu yoqda davom etib turamiz. Ha, aloy. Nima qilamiz? Qayerda? Ha. Bu mayli. Mo, nechi pul sendapsiz? Tushirishimiz. 5 ming so'm. Mo, bugun bugun 5 ming so'm. Korobkaga, donaga emas. Kardininachi? 10 ming so'mdan. Kardinina 10 ming. Begona. Tolgullarchi? 7 ming. 7 ming so'm. Yashikka. Donagachi? Ha, donaga ham 7 mingdan berasizlar. Va kaktuslarchi? Kaktuslar 7 ming, 8 ming. Mana kaktuslar. Zo'rda birortasiga tekkizib qo'ysanglar qashlab yuraveradi. Iya. Ya, ana bo'lmasa. Yursin aka, tuzukmisiz? Charchamayapsizlarmi? Benjaminlar nechi pul beryapsiz? 5000 so'm Benjamin. Mana paxta bizam yuryapmiz. Voy ko'chatlarchi? Bular 6000. 6000 so'm. Malachachi? Malacha ham chiroyli. Malacha 7000 so'm. 7000. Washington. Washington palma nechi pul sohibjon? 10000. 10 000 so'm. Qizlar. Zamiyalar. Opajon aka, mana keldik. Gapiring endi. Nima gapiraman? Kamera qanday o'tish kerak? Yurgan dori yo'q. Arazlab qoldi. Garmonlarimiz bor mana. Ha, bo'pti, gargin garmoningiz nechi pul? Garmonimiz original 2,5 ming so'm olib. Tepasi. Tepasi 2000 so'm. Tepasi ham yaxshi lekin. Tepasi. Zamiyani? Nechi pul berdinglar? 30 ming so'm. 30 ming so'm. 30 mingdan sotilibdi yashikka. Odrasinachi? Rasional 35 ming. 35 mingdan. Sagiy palmalar. Chiroyli popti tuvakka chiqib. Archa nechi pul uni archalar? Archani 22 ming. 22 ming. Ularchi izgirtlar. Ularni 5 ming so'm. 5 ming so'm bu. Archa. Zaytunlar Zaytun 40 ming so'm. 40 ming so'm, 60-70 chiqadi. Foydasi bo'ladi, Akram aka shuni. Nima bo'lmasa? Foydasi bo'lsa kelaman aka. Hech biz gullar sotilib Pavdan bosib qo'yibdi. 100 ming so'm bo'lgan kelyaplar. Ularchi Howard qilar ha? 10 ming. Tuvagi bilan 10 ming. Tuvagi o'zi 5 ming bo'lsa. Shuncha mehnat, o'g'it, po'g'it, guli bilan 5 ming so'm. Plastmassa quyib qo'ygan ekan. Bo'lgan chirindiga ekib qo'ygan. Chirindiga ekilgan mana. 10 ming so'm. Buni ichida 5-6 ta xlorofitin guli bor. O'ptimga. Doniga ham beraveradi. Mana ularchi? Ular 15 ta. 15 ming so'm. O'zi video qilganda ham ichkari kirib ketamiz shekilli endi. Ichkari kiramiz shekilli video qilgani. Burxon aka ham o'tiribdi. Charchab qolmayapsizmi? Ha? O'tirganda savdo qilmaydi, shuncha charchaydi. Burxonjon Norqo'ziyev. Lak bosamiz deng, lak bosamiz deng. Ya unaqa deyolmaydi, qarang. Halillo. Alaykum assalom. Charchamasdan. Hechmisiz? 30 ming so'm deyapmiz. Kratolar chiroyli bo'libdi-yu. Nechi pul bular? 10 ming beryapmiz. 10 ming bu. Chiroyli ekan. Oyatlar. Atirgullar, mini rozalar bor ekan. Chiroyli ekan. Mola 5 mingmi hali ham? Ha, 5 ming. 5 ming fikuslar. Mochi, Bu ham 5 ming. bu ham 5 ming. Bular Bu ham 5 ming. molarchi? 15 ming. Misha qoldi. Ha, bu bozorlar bersin. Korobkasi 100 ming. Nechta u korobkasida? Ha, 1250 bo'ladi. Tashqarida 1000 so'm sotishyapti. Ha, işte 1000 so'm tashqarida. Bu yerga ham 250 kiribsizlar-da. Tomir olib kel aka. Zo'r, zo'r. Tomir olib kel. Tomir? Olib kelaversin. Tolni tolini tomirini olib keladi. Olib kelaversin. Biz shunday syomka qilib sotaveramiz. Undan ham foyda qilaveramiz biz. Singol nechi pul? Barkdan boshqa chiroylilari bor ekan. Nechi pul bular? 10 ming. Sizda ham yo'q 10 ming ekanda. 5 ming ham emas, 10 ming deydi. Bark tomosha bo'lsa bu. Ulug'bekka O'ptim bozor. Gulchilar. Kechasi So'qolmayapsizlarmi? Olyapsizlarmi? Geralar nechi pul bo'lib ketdi? 8 ming so'm aka yashikka. Yashikka 8 ming so'm. Mana ko'rib olinglar. Qaysini? Sveti bo'ladi. Olaman, shoshilaman, nima shoshilasiz? Nima shoshqansiz? Man aytib gapirolmaysiz dedimmi? Molingizga qo'shilib ketmasin ertaga. Qo'shilsa, qo'shilsa zo'r chiqadi. Ha, Bering menga.